Ay, özüm örgüleyene, kelin paşa. Rabbi, hocam. Meni oğlumcu, pişiriklerini şunakangi yakşı göredi. Şunakangi yakşı göredi ki, yaşlı gideci, kün ara şunakangi pişirikler pişir beri adıma. Vay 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 vay. Hocam, biz anı uyda umuman hamur avukat kılınmaganiga. Bilas mı, boshida qanaqaydim, umuman qilishi bilmasdim. Lekin bolajonim, siz aslo xijolat bo'lmang. Hat sizga bunaqangi pishiriqlarni o'rgatadigan ustoz mana menda. Nima qilib o'tiraman bo'lmasa? Yaxshi ham hojon, siz bor ekansiz. Ha, o'g'limga shunaqangi pishiriqlarni pishirib bersangiz-chi? Ha. Sizga bo'lgan muhabbati yana ham oshib ketadi bolam. Oyjon, gapni ham olasiz. Yaxshi ham bor ekansiz. Baraka toping, bolajonim. Aytishadi-ku, erkak kishini ko'ngliga faqat oshqozon bilan yo'l topish mumkin. To'g'ri, hozir uzr oyjon. Mayli, mayli bolajonim. Alo. Tuba. Assalomu alaykum. Ha ha, uylari. Men ayollariman. Tinchlikmidi? Nega? Tushunmadim. Hazillashmaysizmi? Nimaga? A? Hayvon. Qaysi shifoxonada? Rahmat. Ay, kelin paşa. Ay, kelin paşa. Meni korkutmayın mı? Nima bo'ldi? Ay, kelin paşa. Nima bo'ldi? Gapiring. Nima gap? Ha. Qodir aka. Qodir. Nima bo'pti Qodir jonga? Nima bo'pti? Gapiring. Qodir aka. Ha. Avtoharakat ko'chirdi loyicha. Nima? Oyi, men hozir. Bola. Alisher aka. Men yana qaytib yura olamanmi? Ha, albatta yura olasiz. Tushkunlikka tushmang, Qodirjon. Ona canım, bizge ruhsat. Ay, rahmet. Sağ olun. Rahmet. Çekilin. Böyle git. Yürüyün. Rahmet. Doktor can, balam da bir uzgarış bol yaptım. Kola can, hamasi yaşı. Anca uzgarış bor. Bilasiz, oyoq qon tomirlari uzilgan. O'shaning uchun hamasi yaxshi bo'ladi, tushkunlikka tushmang. Ozgina sabr qilamiz. Endi kuchishga majburmiz, kola can. Bizge ruhsat. Hammasi yaxshi bo'ladi. Biz harakat qilamiz, qolgani Allohdan. Rahmat. Siz ham vaqtingizni ayamasdan kelgan. Umringiz uzoq bo'lsin, xolajon. Charchamang. Rahmat. Baraka toping. Baraka toping, doktor. Qop, qop. Hojon, ishingizmi yaxshi bo'layotgan ekanlar. Hey, bola. Yaxshi ham baxtimga siz borsiz. Bo'lmasa men nima qilardim, a? Hojon, eng muhimi kayfiyat. Biz kayfiyati ko'tarib, Qodir akamga bildirmasligimiz kerak. Hali xudo xolasa hammasi yaxshi bo'ladi, hojon. Qani, yuring. Doim duoda bo'ling, hojon. A, men hozir ovqat suzaman. Mayli, bo'lishi. Xo'p, xo'p. Voy, uni ko'rmas. Xo'p. Asal qizim. Qidirib yuribman, shu yerda mending. Aha. Nimaga yig'layapsan? Jonim qizim. Go'zalim mana. Qizim. Endi Xudoning ishlari shunaqa sinovli ekan. Sen xafa bo'lma. Hali ko'rmagandek bo'lib ketadi. Oy, hech qayerga sig'mayapman. O'rtamizda farzand bo'lsa ham mayli ekan. Bizni bog'lab turadigan. Shu bilan ovunardim. Qodir akam,
Döşek'e mıhlanıp koygenden beri yüreğim ezilip gitti. O hiç yok. Namaklaşı bilmeyip sen ezilme. Ezilme. Eğer ezilsen, özünge cabır kılasan. Yani, onası bor, akası bor. Yaxşı, kuşlu doktorlarga oborışadı, davol açışadı. Kiyin, tuzalıp ketkenden kiyin, yana uylantırışadı. Nima? Uylantırışadı? Bu nima degeniz ayı, men çü? Sen, sen, dünyadan yalğız ötüp ketmesen kerek, ha? Sen hem mi? Başkası getirgesin. Boldu. Bu hayat. Ayı, oylab yapırayapsız mı? Ha. O beni erim, ayı. Bu nima degeniz? Ahır kunu da taşap gitmeyim anku. Bu namartlı koycan. Namartlık dep. Ha? Erini koşkavağıya bir umur karab yaşaysam. Ha? Nima degeniz bu ayı? Ağırlık çıksa menge düşedi. Özüm, dardım özümge yeterliydi. İki barabar kıldıyız. Yetme yani ki acıraşa sandıdıyız mı? Acıraşa sandıdım. Nege? Çünkü sen beni bolamsan. Seni baktığını öyle yapman. Seni geleceğini öyle yapman. Sizden kutuma geldim. Cüde özger gitmişsiz rahmet. Tohta! Kızım, beni asal kızım, menden hafa bulma. Men seni geleceğini, baktığını oylap gapiryapman. Endi toşakka mıhlanıp yotgan odamga qarash. Sen oylaganchalik oson iş emas kızım. Oycan, men hammasini eplayman. Ondan ko'ra siz menga achinayotgan bo'lsangiz, Xudodan menga sabr tiling. Xayr. Ah, qiz tushmagura. Ah, qiz tushmagura. Dadası. Oşa kelinizce ayar çıktı da. Qodirxonga chippa yapıştı kaldı. Şunun ama niyeti var eken ha? Şunun ama dendir umid var da şunu anlık bilemem. Bilmesem. Ukemge kança çün türmeyi faydası bulmadı. Onamam çün iş istemi yaptılar.
dedesi. Men aniq bilaman, u nimadandir umidvor. Uyini yarimini o'zini nomiga o'tkazsa ham hech ham ajablanmayman. Buni yo'qotish kerak dedesi, bo'ldi, yetar. Farzandi ham yo'q nima? Uni ketqizib, o'zing qaramoqchimisan? Voy dedesi. A, el ko'ziga biron yil qarab turamiz, keyin shartta nogironlar uyiga topshiramiz nima? Ey, bu nima degani? Jinnimisan? Voy dedesi, nima? Boshingizga yostiq qilasizmi? Uchta bolangiz katta bo'lyapti. Uy joy kerak axir, o'ylamaysizmi shu narsalarni? Bo'pti, bor, ishingni qil. Faqat men o'ylashim kerak. O'ylaydi axir siz ham. O'ylab ko'ring. O'zingiz yaxshi borib keldingizmi? Hamma xolalaring, hammalaring seni so'rashdi. Axir yaqinda o'z oyoq bilan gursillab, gursillab yurgan edi. Bu nimasi deb toza xafa bo'lishdi bolam. Ikkinchi bolajon, Xudo xolasa mana ko'rasan, bu kunlar o'tib ketadi. Ko'rmagandek bo'lib ketasan jonim bolam. Xudo xolasa, oyijon. Aytganingiz kelsin. Faqat siz bunaqa ko'p siqilavermang-da, oyijon. Yana yuragingizning mazasi qochib qolmasin, oyi. Siqilmasdan bo'ladimi? O'ylamasdan bo'larkanmi, bolajon? Sen sog' bo'lsang, bo'ldi, Xudo xolasa. Hammasi yaxshi bo'ladi, oyijon. Hammasi yaxshi. Mendan xavotir olmang. Keliningiz baraka topsin. Mana yaxshi qarayapti, hammasi joyida. Xudoga shukr. Kelindan yalchidim. Kelindan yalchidim. Voy, ke bolam, ke. Ke, ke, o'tir, ke. Bekorga yaxshi qaramayotgandir. Ha? Voy. Ha, bolam, o'tir. O. Xotiningda bir gap bor. Voy. Sen shu ahvolga tushsang-u, u seni atrofingda girdikapalak bo'lib yursa. Ey, har qanday odam ham shubhaga boradi-da. Ey, jon bolam. Ha? O'ylamasdan netmasdan qayoqdagi gaplarni gapirasan, ha? Baraka top ko'r. Ey, kelinim haqida bunaqangi bo'lmagur gaplarni gapirmagin. Xo'pmi? Ya, oyi, to'g'ri-da. Bilib bo'ladimi? Sodda mug'ombiri. Yo'q. Aka, siz uni yaxshi bilmaysiz. To'g'ri? Avval bilmasdim, endi bilib oldim. Xotiningning niyati uyga qo'lga kiritish. Shundaymi? A, to'g'ri-da. Nogironga qarasa qancha imtiyozlar bor. Keyin u uyi hamchi o'ziniki qilib olishi mumkin ekan. Aka. Ey, nima aka? Ha, nima aka? Astag'firlo, de jon bolam. Voy. Namuncha sovuq niyat qilasan, ha? Iloyim nafasingni shamollar uchirib ketsin, ha, jonim bolam. Voy, Xudoga shukr, men hali o'lganim yo'q. Tirikman, bildingmi? Bundan keyin kelinim haqida, jonim bolam, bunaqangi gaplarni gapirma. Hey, risoladagidek oilasida yaxshi tarbiya topgan qiz ekanki, mana, Xudoga shukr, erini og'ir kunida ham tashab ketmadi, bildingmi, bolam? Oyi, hamma ish bitib olishidan oldin sizlarni ogohlantirib qo'yayapman. Ertaga g'ish qolibdan ko'chgandan keyin biringlar shol, biringlarni yuragingiz to'xtab qolmasin deyapman. Voy, qo'ysang-chi jonim bolam, qayoq. Ey bola, uyat senga. Bildingmi? Uyat. Ozgina uyalasanmi, a? Sen bunday bir aka bo'lib, ukamni dili og'zimasin degan narsani o'ylaysanmi o'zi sen, a? Aka, men juda yaxshi sezib turibman. Bu sizning fikringiz emas.
Bu yerde kimdir qo'li borga o'xshaydi. Nima deding? Ha? Nima bu gaping bilan? Xotiningizning gapiga kiryapsiz demoqchimisan? Yo'q. Men ahmoq emasman, tushundingmi? Xotinimni yorug'iga yuradigan. Agarda xotiningning niyati yaxshi bo'lganda, boshqa erkakni etagini tutib ketgan bo'lardi. Nima qilib yuribdi unda bu hovlida? Bo'ldi, qiling. Chiqib ketay aka. Satqa yo'q odam ketdik. Oye. Jon. To'g'riga tuqqaningga yoqmabdi. Aka. Yoqmadi de gapim, uka jonim. Yoqmadi de. O'rningdan tur, jon. Qoling bu yerdan. Uyini o'ziniki qilib olmasdan oldin sizlarni ogohlantirib qo'yapman. Tushundingmi? Ertaga uyi o'ziniki qilib olsa, ko'chaga haydab chiqarganda ko'raman qolinglarni. Bora, bal, bal, tur, tur uyimga bor. Mana. Kenining ham bor edi, seni oq yuv oq taraf qarab turadigan. Ey, tovba, qayoqda gaplarni gapirasan? Ey, ishda qolang bilan, a? Ukangni qararmidi xotining, a? Uyimga kerak qo. O'zim o'rgilay sendan. Bor, bor, uyimga kerak qo. Ha. Bor, bor. Voy. Voy, tinchgina o'tiruvdim. Tinchgina o'tiruvdim. Bola. Onang o'lgusin. Onang o'lgusin, bola. Sen aqllisan, a? Aqlli bo'lasan. Sen polvon bo'lasan. Bola jonim, onang o'lgusin. Senchi, akangni o'ylamasdan aytgan gaplariga xafa bo'lmagin, a, bolam. O'ylamasdan bir gapirib qo'ydi-da, aka. Hali hammasi yaxshi bo'ladi, oyi. Yaxshi bo'ladi, ona. Faqat siz siqilmang. Sizga hech narsa bo'lmasin, oyijon. Bo'ldi, bo'ldi qiling, onajon. O'tib ketadi. Oyijon. Ancha yaxshi bo'lib qoldingizmi? Mana mana dorini ham ichib oling, keling. Voy bolam. Keling hoja. Buni ham ichib oling. Yaxshi sizga rosa jabr bo'ldi. Siz ham qiynab qo'ydingiz ona bola, uzr bolajon. Ne unaqa deysiz, oyijon? Axir bu meni vazifam-ku, oyijon, nima deganingiz? Rahmat, barka toping. Ilohim, baxtli, totli bo'linglar, ko'rsakaringlar bola. Ilohim, oyijon, doim boshimizda duoda turing. Oyijon, sizga bir gapni aytmoqchi edim. Uzr, hozir mavrudimi yo'qmi bilmadim. Dugonam bilan gaplashgandim. Aytishi bo'yicha hozir uyda pishiriqlar pishirib, do'konga topshirsa bo'lar ekan. Shunga sen yaxshi pishiriqlar pishirasan-ku, harakat qilib ko'rmaysanmi degandi. Agar ruxsat bersangiz, agar uyda pishiriqlar pishirib sotsam, oyijon, hamma oilamizga Qodir akamga sizga yordam bo'lardi. Nima deysiz? Ona zo'rgusin, bola. O'zim ham sizni qiynab, jabr qo'ydik, jonim bolam. Qo'ying. Buncha yukni yelkangizga yuklamang, jonim bolam. Bundan tashqari, Qodir jonim, ko'nmasa kerak, jonim. Nega unaqa deysiz, oyijon? Qodir akam rozilar. Men kecha aytgandim. Agar epla olaman, qiynalmayman desang, mayli. Boshla dedilar, oyijon, faqat siz ruxsat bersangiz bo'ldi. Qani, bitta duo qiling, oyijon. Iltimos, rozi bo'ling. Qani, oilamizga yordam bo'ladi-da, oyi. Axir, hech kim ishlamayapti-ku. Ilohim, bilasan, baraka toping.
Orkamızda çırağımızı yakıp kalın. Tencani sağ olmuşlarız. İlgarlasın. Ay canı yıklıysınız. Beni hem yıklatmardınız. Ay yaşayam siz bursuz. Karınız açmadı mı? O kadimiz mi? Yok yok. Damalas mı? Ben. Kelin, hazır. Bir pas. Kelin hocam. Bir pas damalı ya bana. Kelin kolay. Huda halizde halı kalmaz yakışı bolan. İnşallah. Kelin onam. İnşallah. Ben onda işlerime kalay kalay hop. Özizi köpem vuruldurma ya canım. Yok ey. Ne görün ama? Bopta. Yaxşı dam olin. Rahmat. Nima qilsam ekan? Qanaqa qilib yordam bersam ekan? Ey xudo, o'zi yo'l yo'riq ko'rsatgan. Shuncha pishiriq qilib sotayapman. Balkim moddiy taraflama yordam berayotgandirman. Lekin ruhan, ma'naviy taraflama yordam bera olmayapman. Nima qilay, ey xudo? Kundan kunga siqilyaptilar. Ularni so'lib bo'layotganini ko'rib qiynalib ketdim. Ha, shunaqa deng. Yaxshi. Rahmat, xudo xohlasa hammasi yaxshi bo'ladi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Alo. Alo, Qodir. Yaxshimisan do'stim, charchamayapsanmi? Uzr, ko'rishgan bora olmadik. Hozir xotiningni ko'rdim, ishxonaga kelgan ekan. Xo'jayim bilan. Nimaga shama qilyapsan? Ochiqroq gapir. Yurishibdi, ja boshqacha kiyinib olgan. Ha, sal azingich ko'zingni ochsang bo'lar, do'stim. Nima? Mayli, yana o'zing bilasan. Xo'p, mayli, charchamagin. Shuncha aytilgan gaplarga e'tibor bermagan edim. Endi bunisi o'tib tushdi. Nasiba, nasiba. Ko'zimga cho'p sanchib yurgan ekansan-da. Bu
uyda bo'lardi ku. Telefon ham o'choq. Qayerda bo'lishi mumkin? Nega telefon o'choq? Assalomu alaykum. Yaxshi o'tiribsizmi? Uzr, ozgina kech qoldim. Qorningiz ochmadimi? Qayerda eding? Ha, dugonam ishi bor ekan. O'shalarni hal qilib yurgandik. Hozir ovqat sizaman. Nasiba. Qanaqa ish? Qayerda eding deyapman senga. Aytdim-ku sizga dugonam ishi bor ekan deb. O'sha bilan yurgandim. Qanaqa ish? Biz ham bilsak bo'ladimi? Men ovqat suzay, keyin bavurcha aytib beraman. Qanaqa ovqat? O'tir bir yerda. Menga qara. Qadamingni bilib bos. Senga oxirgi marta savol beryapman. Qayerda va kim bilan eding? Nima qilganingiz? Sizni tushunmayapman. Sizga tushunmadim. Bu nima deganingiz? Nega menga unaqa muomala qilyapsiz? Sen har doim o'sha la'nati yer yutkurib pishirg'laringni bahona qilib o'zingga bitta o'ynash topvagansan. Seni mehribonchiliklaring ham hamma soxta. Seni bunaqa soxta mehribonchiliging menga kerak emas. Senga mana shu uy kerakmi? Ol! Nima deyapsiz? Hammasi seniki. Ol hammasi nomingga o'tkazvor. Faqat mana tinch qo'y. Menga bunaqa soxta mehribonchiliging kerak emas. Tushunyapsanmi meni? Kerak emas. Tuhmat qilmang menga. Bu nima deganingiz? Nega tuhmat qilyapsiz? Aybim nima? Qanaqa o'ynash? Nima deyapsiz, Qodir aka? Nasiba, ket. Ko'zimga ko'rinma. Akamni gaplari rost ekan. Seni hamma mana shu yelib yugurishlaring hamma soxta ekan. Soxta ekansan. Nima siz? O'sha jirkanch gaplarga ishonyapsizmi? O'sha kezga ishonyapsizmi? Haliyam hech kim ancha qolmas ekansiz. Men hech kim bilan yurganim yo'q. Bugunoq uyingga qaytib ketasan. Tushundingmi? Ket. Yo'q. Men hech yerga ketmayman. Ketasan dedim. Ketmayman dedim. Meni uyim shu yer. Bolalarim. Jon, bolalarim. Uyushmanglar. Ey o'g'lim. Kelinimga qattiq gapirma. Oyi. Oyi bo'ldi, bas qiling. Ortiq toqat qila olmayman bu gaplarga. Qodir aka, iltimos asabiylashmang. O'zi oyimning mazasi yo'q. Agar hozir biz urushsak, battar bo'lib qolishlari mumkin. Kim bafurcha gaplashib olarmiz, xo'p? Nasiba. Alo, Nasibaxon. Boraveraymi? Ha. Hamma narsani oldim. Hammasi qo'limda. O'zingiz ham uydamisiz? Ha, bo'ldi, boraveraman. Xo'p, rahmat. Kela qoling jonim bola.
Qodirjon bora. Qani? Boshliqing jallodjon keldilar. Keling, keling. Keling. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Keling bora. Keling. Assalomu alaykum, ukam. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Salomatmisiz? Keling, keling. Yuqoriga o'ting. Xush kelibsiz. O'zim o'rgilay, sizdan bo'lamman. Qani? Ilohi amin. İlahim köptü kadar da. Beni bana canım gel. Allah şifa bilsin. Amin. Allah Allah Ekber. Ekber. Allah Ekber. Ne hazır? Kaf kaf kaf. Hazır. Annesi öyle gitsin. Ha. Bu oldu ne endi uka? Hadi otur olursan mı? Adam az yine hareket kılış gerek. Ha indi şuna oturuş. Peş anamızdı var eken de. Ha yok ya. Adam otursa otur olurdu ukam. Ya, hop seni bir loyihang chalaq olgan shu esingdami? Uni bitirish kerak. Ya, u loyihangni deb kelin ozmuncha yugurdimi? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Keling singlim. Mumkinmi? Keling. Marhamat. O'tiring. Eshitaman. Aka, sizlarga insonning umri qadri bir pulmi? Gapingizga tushunmadim. Bu nima deganingiz? Xo'p, Qodir aka baxtsiz hodisa tufayli to'shakka mixlanib qopti. Ha, siz Qodirjonning ayolisiz. Ha, lekin qo'lidan bir ish kelmaydi degan emas. Uni aqli joyida, teran fikrlaydi, qo'li sog'. Nahotki oxir kunda yordam bera olmasangiz, balkim yurib ham ketar. Qodirjon, bizdan nima istaysiz? Qodir akamni boshlagan ishini oxiriga yetkazib qo'yishini va unga siz yordam berishingizni xohlayman. Tushunyapsizmi? Agar inson sevgan kasbini davom ettira olmasa, u ruhan sinadi. Albatta. Jisman shikast yetgan insonga ruhan zarar qilmaylik. İltimos. Loyihani oxirigacha yetkazib qo'ysinlar. İmkon bering. Albatta, albatta. Qodirjon shu ishni eplay olishiga sizni ko'zingiz yetadimi? Ko'zim yetadi. Birga harakat qilamiz. Siz ham yordam berasiz, men ham qo'llab-quvvatlayman, aka, iltimos. Uyda siqilib qolyaptilar, yordam bering. Yaxshi. Qani, yuringchi. Rahmat. O'shani tugatasan. Mana olib keldim shuni. Men buni tanlovga qo'yaman. Agar ma'qul topishsa, bilasanmi? Oho, qanchadan qancha daromad egasi bo'lasan, ukam. Ishxonamiz ham obro'si ko'tariladi. Mana. Ye, bu loyihani siz allaqachon birovga topshirib yuborgan bo'lsangiz kerak deb o'ylagandim. Nega endi? Axir bu loyiha seniki, ukam. Buni sen tugatasan. Men buni sendan boshqasiga ishonmayman. Ishonchingizni albatta oqlayman. Oqlamayam ko'rchi. Qani, bo'l tez, qo'lingga qalam olginda, buni davom ettir. Rahmat sizga, Jalol Sultonovich. Ukam, ukam. Men bo'lsam har xil xayollarga borib yuribman.
loyihani olib ketdilar. Nima bo'lar ekan? Hammasi yaxshi bo'ladi. Ha. Xudo xolasa. Choy ichasmi? Kerak emas. Nasiba. Senga anchadan beri bir gap aytmoqchi bo'lib yurdim. Nima gap? Sen o'sha kuni Navro'ni xafa qilib qo'ygan ekanman. Jalon akam menga hammasini aytib berdilar. Qiziqmisiz? Ayol kishi ham eridan xafa bo'ladimi? Voy. Men o'sha narsani unutib olganman, Qodir aka. Rahmat senga. Hali xudo xolasa loyihasi albatta o'tadi. Men sizga ishonaman. Men ham shundan umidvorman. Hozir ovqat tuza qolay, qornim ochib ketdi. Ovqat yegim yo'q. Haligi pishiriqlaringdan olib chiqa qol. A, bo'pti. Ha, rahmat. Napoleon bilan Afganskiydan. Ha. Oy, ovsan. Opajon, keling. Yaxshimisiz? Rahmat. O'zingizmisiz? Ha, rahmat. Yaxshiman. A, choy. Yo. O'zim bir gaplashay deb kirgandim. Xush kelibsiz, opajon. Sizga ham hayronman. Maqsadingiz nima? Nima? Endi mana shu nogiron bilan butun umr yashamoqchimisiz? Tushunmadim. Nima qilay? Tashab ketaymi? Voy. Ha-da. Siz o'rningizda bo'lganimda allaqachon tashab ketgan bo'lardim. Farzandingiz ham yo'q. Keyin bitta yaxshisiga erga tegib, bola chaqali bo'lib, massa qilib yashardim. Ha? Opajon, mulla akam shu ahvolga tushsalar, siz ham shunaqa qilasizmi? Tovba deng, voy, nima deyapsiz? Ozizga qarab gapiring. Bizi yo'rig'imiz boshqa, sizniki boshqa. Ha, agar mana shu joylardan umid qilayotgan bo'lsangiz, uy joylardan deyman-da. Avval Oyjonni qariyalar uyiga, Qodirxonni nogironlar uyiga topshirasiz. Bo'ldi, vassalom. Ha, to'g'ri aytasiz. Qodir aka ham sizga o'xshagan ichi qora kenes borligini bilmas ekanlar-da. Tushunmadim. Akasini yu gapirmasa ham bo'ladi. Voy, nima deyapsiz? Opajon, shunchalik ham razil bo'lasizmi? Voy, o'zingizmi? Nasiba! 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 Qodir aka! Loyiham o'tibdi, qara Nasiba. Orzularimiz ushaldi. Loyiham o'tibdi. Loyiham o'tibdi. Oyjon, loyiham tasdiqlanibdi. Qodir aka, loyiham tasdiqlanibdi. Siz o'rningizdan turdingiz. Sabr ekanining darrog'ida ay. Siz bo'lmaganingizda meni bola. Meni bola turmas. Onang o'lgursin. Onang aka. Onang o'lgursin. Oyjon,